O'zimning befoyda ekanligidan nafrat qilaman. Men kuchli bo'lishni istayman. Beqiyos kuch odamlarni tiz cho'ktiradi. Kuchlilar har qanday holatda ustunlikka ega bo'lishadi. Kuchsizlar esa qo'rquvdan titrab ojiz qolishadi. Kuchsizlarga past nazar bilan qarashadi. Ular qanchalik aqlli, samimiy va mehribon bo'lishidan qat'iy nazar, kuchsizlar har doim yutqizadi. Men har doim yutqizaman. Mehribonligi menga hech qachon yordam bermagan. Hozir menga haqiqiy kuch kerak va men bunga erishmaguncha taslim bo'lmayman. Hattoki o'zimdan uyalib ketaman. Agar kuchli bo'lganimda, agar haddan tashqari kuchli bo'lsang, har qanday vaziyatda ustunlikka ega bo'lasan. Agar kuchsiz bo'lsang, kuchlilar atrofda qo'rquvdan titroq va nochor turishdan tashqari hech narsa qila olmaysan. Zaif bo'lsang, mensimaydigan. Sen aqlli bo'lishing, kreativ bo'lishing, e'tiborli bo'lishing mumkin. Lekin kuchli bilan duch kelganingda hech qaysisi senga yordam bermaydi. Hech kimga mehribonlik kerak emas. Aynan shuning uchun ham kuchliroq bo'lish uchun shu yerga keldim.